Assalomu alaykum. Hozirlar bizlar ana Honda Accord kelgan. Mana shuni motorni almashtiryapmiz. Mana shu motor. Shuni zbor tushirish uchun balka-malkalarni ochib tushirish kerak. Motor ustiga berib qo'ygan. Shatun urib chiqgan. Ko'proq gaz berib qo'ygan egasi. Mana jabjangi motordan bosib olibmiz. Yurilgan 70 ming probeg yurgan. Ichlari devonali. To'zdagina ko'p yurmagan. Mana shuni bosib olibmiz.